Hazreti Muhammed Taqi Usmoniy hafizahullah aytadilar ki, meni otam Allah rahmat qilsin dedilar, Muhammed Shafi Usmoniy rahmatullah alayhini bir gaplari bor edi dedilar. Ey birodarlar, men sizlarga hech kim gapirmagan bir gapni aytaymi dedilar. Otam aytdilar bir kun, men hech kim aytmagan bir gapni aytaman dedilar. Bu gap shundayki, Ramazon-i Sharifga taalluqli bo'lgan bu gap dedilar. Ramazon-i Sharif oyi kirishligi bilan inson o'zini nafsi bilan o'zi kelishib olsin dedilar. Ramazon oyi kelyaptimi? O'zini nafsi bilan kelishib olsin. Qana qilib kelishadi? Oy nafsim, oylarni sultoni kelyapti. Ramazon oyi kelyapti. Bu Ramazon oyi bir yilda bir marta bo'ladigan oy. Hech bo'lmasam shu oyda ozgina sabr qilib turgin. Hech bo'lmasam mana shu oyda gunoh qilmay turgin. Gunohga meni vasvasa qilmay turgin. Ozgina sabr qilib turgin, shu Ramazon-i Sharif o'tib ketsin. Ko'zlarimni, nazarlarimni begonaga qaratmay, begona ayollarga qaratmay. Harom xarij ishlarini qilmay, shu oyda jim turgin endi. Mayli keyingi oylarda qilaverarsan deb ham mayli uni yupatib qo'yaversin dedilar. Ramazon-i Sharif kelishligi bilan o'zini nafsi bilan inson sulh tuzib olsin, shartnoma tuzib olsin. Oy, oylarni sultoni keldi-ya. Bu oy bir yilda bir marta keladi. Bu oyda ey nafsim, hech bo'lmasa mana shu oyda menga meni tek qo'ygin. Vasvasa qilmay turgin. Ibodatlarni qilib olay, namozlarimni o'qib olay, ro'zalarimni tutib olay salomat. Zimmamdagi farzlar bor, ibodatlar bor, shularni bajarib olay. Shu oyda sabr qilib turgin deb mana shu oyda kirishligi bilan o'zini nafsini ko'niktirib olsin va mana shu oyda, shu oyda shu gunohlardan tiyilishligini o'ziga lozim topib shu oyda nafsini yengib o'tsa, so'z beramanki har bir inson yil davomida mana shu quvvat bilan Alloh subhanahu va taolo uni qalbiga nur paydo qiladi deydilar. Ya'ni har bir gunohdan tiyilishlikni shu oyda agar lozim topsa, o'ziga odat qilib olsa, mana shuni quvvatini yil davomiga Alloh taolo yetkazadi degan ekanlar. Ana Ramazon-i Sharifda bu gapni Hazrat Muhammad Shafiy Usmoniy aytibdilar. Shu oy kirishligi bilan o'zingizga shunday va'da bering. Voy nafsim. Men bu oyda nomahramlarga qaramayman. Har xil buzuq kinolarni ko'rmayman. Har xil nomahramlar ayollarga qaramayman. Ha? Yolg'on gapirmayman, to'g'ri gapiraman. Namozimni 5 mahal o'qiyman deng birinchi o'rinda. Chunki farz. Roza tutsangiz, oson oyoqni osmondan qilib yotursangiz 5 mahal qolib ketsa u bo'lmaydi. Voy nafsim, qara. Bu oyda ham Ramazon ro'zasi bor, ham 5 mahal ibodatim bor. Kechalari xatmi Qur'onlarda turishim kerak. Ha, shuncha o'qiyotgan odamlar o'qiyapti-ku. Ular xuddi men kabi ular ham. Nima endi ular o'qiganda men o'qimasligim kerak? O nafsim. Shu oyda sabr qilib turgin. Shu oyda sabr qilgin, keyingi oyda mayli nima qilsang qilaverasan, mayli yupating dedilar. Yupating. Lekin men so'z berib aytamanki, qaysi bir inson mana shu oyda, Ramazon-i Sharif oyida qaysi gunohlardan tiyishlikni o'ziga lozim topib, shu ishga odillansa, Alloh subhanahu va taolo yil 11 oy davomida o'sha gunohdan tiyilishlik quvvatini, nurini qalbiga solib qo'yadi degan ekanlar. Mana shu Ramazonda 5 mahal namozni ko'proq mana shu diqqat qiladigan bo'lsak, ahamiyat beradigan bo'lsak, ko'p insonlar mana shu Ramazon oyida namozxon bo'lib ketadi. O'zi onda-sonda o'qib yurgan bo'ladi, lekin Ramazonni kirishlik bilan to chiqquncha bo'ldi 5 mahalga kirib ketdim deydi. O'tgan yili mana qanchalari aytdi bir o'sha haligi hech yil davomida tutmaydigan, necha yillar bo'ldi tutmaydigan, roza tutmaydi. Ha desa, endi ishxonam shunaqada endi men ko'p qiyin ishda ishlardim, roza menga to'g'ri kelmaydi, qonim och qolib qoladi, u qiladi, bu qiladi deb hatto roza ham tutmasdi. Gapi shu edi, boshqa yillarida. Demak, bu oyda nima qilsak, qaysi bir yaxshilikni lozim topsak, Alloh subhanahu va taolo yil 11 oy davomida o'sha solih amalni qilishlikda qalbimizda quvvat nurini paydo qilib qo'yadi. 5 mahal namoz o'qishlikka quvvatini berib qo'yadi. Xohishini berib qo'yadi, muhabbatini berib qo'yadi. Gunoh qilishlikdan to'silishlik quvvatini berib qo'yadi. Lekin bu oyda siz nima qilishingiz kerak? Gunohlardan tiyilishingiz kerak. Ro'zani tutdingizda yotib olib kino ko'ryapsiz. Ro'za tutyapsiz, ertalabdan kechgacha xotinlarni tomosha qilib yuribsiz. Ko'zingiz tiymayapsiz gunohdan, ma'siyatdan. Ro'za tutib olgansiz, og'zingizdan odigir, bodishir hamma bilan urush janjal qilib yuribsiz, g'ibat qilyapsiz, tuhmat qilyapsiz. U inson yil davomida shuna bo'lib o'tadi endi Alloh asrasin. Ro'za oyi poklanadigan oy, yaxshilik bilan o'tadigan oy. Mana bu oyda inson o'ziga
yaxshiligini lozim topsin dedilar. Endi yana diqqat qiladigan joyimiz bor. Bu diqqatni Hakimul Umma, ummatni hakimi, tabibi bo'lgan Hazrat Ashraf Ali Tohonaviy, Alloh rahmat qilsin, shu zot aytadilar. Ramazon oyi, Ramazon oyini boshqa oylardan yana bir jihati shundaki, Ramazon oyini muborak oy dedik. Ramazon oyini oylarning sultoni dedik. Ramazon oyida mu'minlarning rizqi ziyoda bo'ladi, amallariga beriladigan savoblar ziyoda bo'ladi dedik. Endi diqqat qiladigan joyi bor dedilar. Endi xavfli jihati ham bor dedilar. Xavfliligi shundaki, bir odam dedilar. Bir odam agar ko'chada aroq ichsa yoki uyida ichsa, ha betofiga aroq ichyapti deysiz. To'g'rimi? Aroq ichyapti, gunoh qilyapti deymiz. Endi mana shu olib kelgan ichadigan aroqini masjidga kelib ichsa nima deysiz? Masjidga kelib bir odam aroq ichsa nima deysiz? Har qanaqa mu'min odam kelib quloqtoyiga bir qo'yib yuboradi, shu ham ichasanmi deydi. Allohning baytida deydi. Endi qarang. Uyimizda o'qilgan 2 rakat namoz bilan masjidda o'qilgan namozning o'rtasida qanaqa farq bor? 27 daraja farq bor-a? Ana endi qarang, payg'ambar alayhisolam aytayaptilar. Masjidil Haromda o'qilingan 1 rakat namoz boshqa joylarda o'qilingan qancha? 100 ming rakatga to'g'ri keladi. 100 ming bir rakati. Meni masjidimda dedilar, Madinai Munavvarada o'qilingan 1 rakat namozni savobi boshqa joylarda o'qilingan 1000 rakatning savobiga teng dedilar. Ana endi bu zot aytadilarki, diqqat qilishligimiz kerak bo'lgan joy shuki, Alloh subhanahu va taolo amallariga beriladigan savobni joylarga ham bog'lab qo'yganmi? Ya'ni bir joyda o'qilgan namoz bilan ikkinchi joyda o'qilgan namozning farqi bormikan? Kecha Shabon oyida qilingan ibodat bilan bu oyda qilingan ibodatni savobida farqi bormi? To'g'rimi? 70 ta farzning savobi berilyapti bitta farzga. Ha, bitta nafil ibodat qilsangiz, bitta farzni boshqa oylarda qilingan savobi berilyapti. Endi diqqat qiladigan joyi shuddaki, boshqa oylarda bitta gunoh qilsangiz, bu oyda endi bitta gunoh qilsangiz, endi gunohi ham ko'p bo'ladi-da dedilar. Ana endi tashvish yotdi. Tashvish yotdiki, bu oyda bitta gunoh qilsangiz, endi gunohingizga beriladigan azob ham qattiq bo'lar ekan-da. Alloh asrasin. Ana endi boshqa oyda hali ko'rasiz-da bir xilda. Ichuvchi, chekuvchi odam boshqa oyda bo'lsa, bir kun insob berar deysiz. Endi Ramazonda ichib tursa-chi? Habbetofiga deysiz-da. Shu oy kelib turgan bo'lsa, shu oyda ham narsa yeysanmi, hammani oldida ko'z-ko'z qilib ko'chaga chiqib olib deysiz-da. Shu oyda urush janjal qilish, shu oyda g'ibat tuhmat qilish, bo'xton qilish, birov bilan urushish boshqa oylardan ko'ra gunohi og'irroq bo'ladi endi. Endi xavf shotda dedilar. Ana bu diqqat qiladigan narsa. Bu oy musulmonlarni, mu'min musulmon insonlarni nafaqat yaxshiliklariga, balki gunohlariga ham ziyoda qilib beriladigan oy ekanda Alloh asrasin. Chunki shunday oy kelib tursa-yu Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilar. Xoliga voy bo'lsin, burni yerga ishqalansin. Shunday insonki, uni tepasiga Ramazon-i Sharif kelsa-yu, Ramazon oyi kelishligi bilan Ramazondagi ulug' fazilatdan foydalanib jannatiy bo'lmagan, bo'la olmagan inson xor bo'lsin dedilar-da. Xor bo'lsin dedilar, Alloh asrasin. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bunday duoni bekordan bekorga qilmaganlar. Ummatni siz biz ummat uchun boshqa ummatlarni ming oyda qiladigan amallariga beriladigan ibodat kunlari Laylatul Qadr kechalari bo'lsa, amallarimizga Alloh barakot beraman. O bandam, gunoh qilgan bo'lsang, tavba qilgin, kechiraman seni. Qo'lingni och menga deb turgan bo'lsa-yu, tavba qilmasak, duo qilmasak, ibodatlarimiz 11 oyda qanday bo'lsa, xuddi shunday o'tib ketadigan bo'lsa, xor bo'lding degan ekanlar-da payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Ana o'shanday duo ibodatlarga biz kirib qolmaylik. Ramazon-i Sharifni har bir lahzasini yaxshilik bilan, ibodat bilan, ixlos bilan o'tkazishligimizni Alloh taolo hammalarimizga nasib aylasin.